Obunachilar, toza Qirg'iziston Bishkek turg'ochilardan so'raganlarga tozalaridan keldi mana. Xudo xolasa oxirigacha videoni erinmasdan ko'rib turinglar. Bo'lib chiroyli qilib sizlarga chiqarib beramiz. So'raganlaring namo elitasidan, tozalaridan so'raganlarga o'ta go'zallaridan kelgan. Hop, yo'masam videolarimizni boshladik. Birinchisidan egizdan boshladik. Assalomu alaykum kanalimiz ashaddiy obunachilari, chorva qo'y ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kunimizga shanba 25 oktyabr 2025 yil syomkalarimizni Namangan viloyati Namangan tumani shu arzonchi o'qituvchilar qishlog'i Tepa-Qo'rg'on qishlog'idan olib boryapti. Xudo xolasa sizlarga qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Toza Qirg'iziston Beshkekni zotaborlariga, qo'ylariga, ishqibozlariga, urg'ochilariga, ishqibozlarga 5-4 partiya chiroyli qilib chiqarib beramiz. Turgan puldan foyda yo'q. Olib tashlang. Mana toza narsalar kelgan, xudo xohlasa. O'zlaring olmasalaring ham aka-uka tanish bilish o'rtoq yarimlarga ham jo'natib qo'yinglar. Xudo xohlasa toza narsalarga, arzon narsalarga ulgurib qolishsin. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Tozasini, sifatligini Qirg'iziston Beshkekni urg'ochilaridan, qo'chqorlardan, toza liniyasi boridan elitasidan olaman deganlar kanalga tirs obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Bizda har doim bo'ladi, xudo xohlasa. Kelib ko'zimdan ko'rib olaman deganga ham lokatsiyalar berilaveradi. Birinchi partiyamizga egiz variantidan so'raganlarga hozir sizlarga chiroyli qilib hammasini bo'ybastlarni hamma tomonini o'lchab chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, yo'qmasam birinchi partiyamizga obunachilar 14 oylik varianti, hali tug'magan, birinchi bolasini o'zim olaman deganlar, bo'g'oz qisirligi, lekin noma'lum obunachilar. Egiz, ishonchli, ikkovi ham mana bir xilligini ko'rib turibsizlar. Hozir sizlarga buni chiroyli qilib ko'rsataman. O'zlaring xohlang qo'chqor qo'shib qo'yishlari mumkin. Endi bo'g'ozligi 50 ga 50 obunachilar. Anig'ini aytish kerak, 50 ga 50. Birinchi tug'ishiga uncha yelin tashlavermaydi, qo'y bilasizlar. Xudo xohlasa mana ayri dumba to'llar ham o'ta go'zal charsidan so'raganlarga mana. Xo'p, yo'qmasam bularni bo'ybastlarni bir o'lchab, yosh boshlarni ko'rsatamiz. Xo'p, yo'qmasam obunachilar mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, 85 santimetr. Mana ko'ryapsizlar. Uzunligini ham o'lchab qo'ying. Uzunligini ham bitta o'lchaylikchi jonivorni. Endi qo'ylar chars ekan. Hammamiz o'tirsa yonboshlatamiz, yonboshlatamiz. Ana shunday. Mana obunachilar ko'ryapsizlar, bag'i ham 85. Xudo xohlasa qo'yni qaranglar, o'ta yirik. Mana 14 oylik jonivorlar, xudo xohlasa o'ta tiniq narsalar. Egiz. Mana ishonch. Ayri dumba ko'ryapsizlar. Dumba razezlar cho'tku, oxiriga davr. Mana haqiqiy ishqibozlari bo'lsa, egizidan ko'paytirib yuraman deganlarga o'ta tiniq variantlari. Mana jonivorlar. Ikkovini ham mana obunachilar. Mana 85 uzunligini ham bitta ko'rib qo'yaylik. Mana bu yog'i ham 85. Mana. Ikkovi bir xil obunachilar aytib o'tgandek egiz variant. Qulog'ini ham bitta o'lchab qo'yaylikchi jonivorni. Hamma tomoni ko'ryapsiz, teppa-teng chiqyapti. Bizdan unaqa aldash, suldashlar bo'lmaydi, bilasizlar. Biz unaqa narsaga mana 21 22 ga qarab ketyapti obunachilar. Mana narigini ham bitta qulog'ini o'lchaylik. Ushaylik ashin sirazi. Jonivor. Mashalloh. Hammaga nasib qilsin deganlar bittadan mana bir xil qulog'ini ham ko'ryapsizlar, bir xil tushyapti. Dumbarazingiz ham bir xil, to'ni ham hamma tomoni bir xil. Obunachilar, mana ishqibozlariga sразу aloqaga chiqaverasizlar. Mana toza narsalar olaman deganga. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, obunachilar narxi Toshkentga da ikkovini 15 million so'mga bo'lsa yetkazib beramiz. Qo'chqorni zo'rini qo'shasizlar. Agar bo'g'oz bo'lmasa qo'chqorni o'zlaring xohlang qo'chqorni qo'shib, sekin-sekin zot yangilanadi obunachi. Bittada zot yangilanib qolmaydi. 1 yil, 2 yil sabr kutasizlar. Chunki hamma ham shunaqa qilgan. Boshida shart zo'ridan bo'lib qolmaydi hech qachon. Mana zo'ridan qo'shib bir alo qo'chqor zo'rdan qo'shib bolani olib ko'paytirib yuraverasizlar. Turgan puldan foyda yo'q. Olib tashlanglar, xudo xohlasa mana toza narsalarga ulgurib qolamiz. Sразу keyingi partiyalarga o'tamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga qo'chqorga ham yana tayyor oborib qo'shadigan variantlar, toza variantlari. Mana qaranglar, dumbar azizlar, yuzlari oqidan so'raganlarga quloq boshlari ham o'ta cho'tki narsalar. To'llarni ham ko'rib turibsizlar. Hamma yo'g'i joy-joyida mana ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar mana. Mana qaranglar, haqiqiy. Hammaga nasib qilsin, mana qo'ylarni boqib ko'paytirib yurish. Mana qo'chqorni xohlaganlarni o'zlaring xohlagan qo'chqorni qo'shasizlar. Bolani olib ko'paytirib yuraverasizlar. Yebishtlari hamma yo'q garantiya, o'zimni qo'ylarim bemalol qaytib ko'rasizlar. Mana горбонос lar чётки, hamma yo'g'i joy-joyida, yirigidan ishqibozlariga. Hop, bo'lmasam bo'ybastidan o'lchab qo'yaylik, birata bo'lsa ham hammasi teng quruq, vaqt просто o'tkazmaylik. Mana. Jonivor haqiqiy sifatligi, tishyapti qo'y. Jonivor 85 santimetr. Hop, mana Quloqni qo'ydi. Quloqlarini ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Jonivor mana 19 plus. 19 plus, 20 santimetr pashta. Mana qo'zichoq hali bu, obunachilar. Mana haqiqiy zot qilaman, ko'paytiraman degan aka uka hoji bolaga o'ta tiniq variantlaridan, xudo xohlasa. Mana xudo xohlasa, mana aloqaga chiqaverasizlar, obunachilar. Hammasi quloqlari o'sha 20 santimetr, 19,5, mana shunaqa atrofda. Bunaqalar ko'ryapsizlar, 600, 700, 800 dollardan sotilyapti, obunachilar. Xudo xohlasa bizda arzonroq, qo'yga qarab bu, obunachilar. Lekin qo'yni zo'rini boqaman deganlar, mana zo'ridan, lekin xudo xohlasa. Hop, narxi keladi 7 million so'mdan, uchovi bir yerga ketadi bo'lsa, Toshkentga доставка xizmatlarini qilib yetkazib beramiz. Undan uyog'i ham vohalarga kelishilgan holda, obunachilar, chunki u yoqlarga доставка xizmatlari ozgina qimmatligi uchun bizga qoplamaydi, ko'p qo'yilmaydi bu narsani ustiga. Xudo xohlasa, mana zo'riga ishqibozlari aloqaga chiqaverasizlar. Uyga borgandan keyin ko'rib, yedirib, ichirib, yoqsa pulni sanaverasizlar. Mana ishqibozlariga haqiqiy sifatli narsalar, toza narsalar. Bo'lmasam keyingi partiyalarga o'tamiz. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga 6 dona tozasidan so'raganlarga mana tozalaridan. Xudo xohlasa, mana ishqibozlar bo'lsa, turgan puldan foyda yo'q, olib tashlab qo'ying. Mana haqiqiy sifatli ayri dumba, birortasi dumbasi osilmagan, dumba разрез i. Hammasini чётки varianti. Mana ishqibozlari aloqaga chiqaverasizlar. Hozir bularni ham bo'y bastlan, quloq boshlan, hamma yo'g'ini o'lchab harakat qilib beramiz, o'lchab ko'rsatib. O, qaranglar, o'ta tik narsalar. Xudo xohlasa, mana bo'y bastlarni ham bitta ikkita o'lchab qo'yamiz, vaqtni o'tkazmaymiz, obunachilar. Mana 80ga pashta urib turibdi. Горбонос lar qaranglar, горбонос ni чётки, oq yuz. Mana quloq tashlashlarga e'tibor beramiz, quloqlari ham, kengliklari ham нормальный. Xudo xohlasa, uzunligi ham 20 santimetr ekan, obunachilar. Mana qo'yni qaranglar, bab bo'lakcha turadi qirg'iziston qo'ylari. Mana ishqibozlari сразу aloqaga chiqaverasiz. Soni 6 dona, yebishtlari hamma yo'g'i joy joyida xudo xohlasa. Mana qaranglar, sifat o'ta chiroyli. Mana bitta ikkita olaman degan ham obunachilar aloqaga chiqaverasizlar. Undaqa hammasini bir yerga sotish ekan emas, bitta ikkita olgan ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ko'zimdan kelib ko'rib olaman deganlar, narigi qo'ra ham to'la qo'yga. Просто sizlarga bugun o'sha 5-4 partiya chiqaramiz xolos, vaqtni chunki cho'zilib ketmashi kerak. Mana ishqibozlari. Ho'p, narxi keladigan bo'lsa, bu oltitasi agar bir yerga ketadigan bo'lsa, obunachilar, bir yerga ketadigan bo'lsa, 5 600 000 so'mdan bo'lsa, uyingizga yetkazib beramiz. Bitta ikkita tanlab oladiganlarga 6 million so'mdan tevadi, obunachilar, bitta ikkita olaman deganlarga, chunki buni ichida toza narsalar xudo xohlasa kelgan. Mana ko'rib turibsizlar, o'nada o'ta toza narsalar. Bu yerda 6,5ga bo'lmaydigani ham bor, obunachilar. Mana оптом iga olganga ketaveradi. Hammasi zo'r qo'y, lekin bunda zotlar har xil, obunachilar. Bularni zotlari har xil, tushuntirib berish kerak. Xudo xohlasa, shu turgan puldan foyda yo'q, olib tashlang, ko'paytiring, qo'chqor zo'rini qo'shing, нормальный soqqa qilsa bo'ladi. Xudo xohlasa, mana toza narsalar kelgan. Oxirigada ko'rib turaverasizlar, hali partiyalarimiz bor. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar toza narsa olaman deganlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, keyingi partiyalarimizga egizlaridan, qo'zilaridan, sifatliklaridan, haqiqiy zoti borlaridan so'raganlarga mana 7 dona soni. Mana ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar. Dumba разрез larni qaranglar, chizib qo'yganda чётки dumba разрез oxirigada ko'rib turibsizlar, to'nlari ham o'ta chiroyli. Mana 6 5 oylik variantlari. 5-6 oylik variantlari, obunachilar. 5-6 oylik qo'ylar qaranglar, qo'zilar yirikligini, chunki zoti bor, juda tez ketadi, haftasiga o'zgarayotgani bilinadi. Xudo xohlasa, bo'y bastidan ham ko'rsatib o'lchab beramiz. Jonivorlarni mana sifatligini, zo'rini olaman deganlarga. Bu yerda mana u qaranglar. Egizi ham bor ichida, obunachilar, egizi jonivorni. Bilan bitta o'lchab qo'yinglar, hammasi teng quruq. Endi qo'ylar chars, obunachilar. 75 ga yaqinroq. Почти 75, obunachilar, xudo xohlasa. Voy, jonivor. Mana shu ikkovi egiz, obunachilar. Ishonchli egiz ekan. Mana bittasi kashtan, bittasi o'sha ya otasi arashan bo'lgan, ya onasi arashan bo'lgan, otasi kashtan bo'lgan, ya otasi arashan bo'lgan. Mana dumbar, azizlar, qaranglar. Чётко ikkalovini shunday ajratishingizga o'zi boshlaydi. Barashdi. Chunki egiz, toza. Biz bunaqa narsani bilasizlar. Men o'zim ishim bu emas, blogerchilik emas. Shuni ichida yuramiz. Biz bittada ajratib olamiz bunaqa narsalarni. Mana xudo xohlasa bizda toza narsalar bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Sifatli zo'rini olaman desalaring. Mana. Xo'p, bo'lmasam bularni yettitasi bir yerga bo'lsa, obunachilar, yettitasi bitta ikkita ham sotilaveradi. Yettitasi bir yerga bo'ladigan bo'lsa, Toshkentga davr доставка xizmatini qilib beramiz. Undan uyog'i kelishilgan holda 4 million 800 ming so'mdan bo'lsa ketaveradi, obunachilar. 4 million 800 ming so'mdan. Mana oq yuzlarni ko'ryapsizlar. Buni ichida obunachilar, 5 million oshiqlari ham bor. Chunki bitta ya ikkita tanlab olaman deganga buni ichida 5,5 dan bo'lmaydi, obunachilar. Bitta ikkita tanlab olaman deganlarga. Mana ishqibozlar, aloqa ochib ko'rasizlar. Mana hammasini olsalaring, lekin ketaveradi, obunachilar. Mana xudo xohlasa sifatli narsalar olaman desalaring, aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Bundan keyin ham kuzatib turinglar, toza qo'zilarimiz bor. Obunachilar, tozasidan so'raganlarga ikki dona tozasi jim variantidan. Bu qaranglar, sifati o'ta chiroyli. Oxirgi partiyamizga qo'zilar, qaranglar, 4, 4,5 oylik variantlari. Mana jonivorlar o'ta sifat. Dumbar, azizlar, qaranglar, чётко ikkalovi bir xil, lekin egiz emas, obunachilar. Lekin ikkalovi bir xil mana. Zo'ridan olib boqaman degan aka uka, hoji bolaga o'ta tiniq variantlari. Yuzlarini ham qaranglar, ko'zlarini oldi oqsimon, haqiqiy чётко variantlar. Quloqlar butun jonivorda mana o'ta chars qo'ylar. Bu qaranglar. Haqiqiy sifat o'ta chiroyli. Bu oldini kengligini qaranglar, mana haqiqiy mana tozasidan, zo'ridan ko'paytirib yuraman deganlar, ishqibozlari, aloqaga chiqaverasizlar. Ikki dona. Yebishtlari hamma yo'q, joy joyida vaksinalar bo'lgan, xudo xohlasa burun murun oqish unaqa hech qanaqa muammosi yo'q. Charsligidan o'tib ham ketyapti qo'ylar, mana jonivor. Bemalol aloqa ochib ko'rasizlar, obunachilar, mana. Sifatga o'ta chiroylisidan. Shu narxiga keladigan bo'lsak, shu narxi, obunachilar, bularni 8,5 million so'mga bo'lsa, ikkovini Toshkentga deb yetkazib beramiz, undan uyog'i kelishilgan holda. Toza narsa boqaman deganlar aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, bo'lmasam bu so'nggi partiyamizda videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammalarning chorvalaringga Alloh baraka bersin. Mana shunaqa qo'ylar menikida ham 100 vosh, 200 vosh bo'lib ketsin degan aka ukalar bittadan layk tirsillatib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa bizda har doim bo'ladi.